Vashingtondan mobil salom. Bugun sizga bir yangilik bor, shuningdek e'lon. Avvalo e'longa to'xtalmoqchiman. Xullas, ertaga ertalab Toshkent vaqti bilan 10:30 da bizga shunday ma'lumot keldi. Prezident Shavkat Mirziyoyev xalqqa murojaat qiladi. Bu juda bir qiziq narsa, chunki shu paytgacha O'zbekistonda bunday siyosiy an'ana bo'lmagan. Nutq berilgan prezidentlar tomonidan, turli ma'ruzalar qilingan. Qandaydir bir bayram, muhim kunlar munosabati bilan xalqqa murojaat qilingan, lekin mana Shavkat Mirziyoyev prezidentligining 1 yilligi nishonlanar ekan, sarhisob qilinar ekan, prezident jonli ravishda, ya'ni axborot vositalari jonli ravishda yoritgan holda xalqqa murojaat qilmoqchi. Bu hisobotmi yoki murojaat? Buni albatta nutqni tinglagandan keyin bilamiz, lekin O'zbekistonda mana shunday bir siyosiy an'ana boshlanyaptimi degan savol tug'diradi bu holat. Biz O'zbekistonning AQShdagi elchixonasi bilan aloqadamiz va bizga ma'lum qilishlaricha elchixona Qo'shma Shtatlarda yashayotgan o'zbekistonliklarning, umuman dunyoning bu qismida yashayotgan vatandoshlarning O'zbekistondagi bugungi vaziyatga nisbatan fikrlariga qiziqmoqda va deylik, o'sha hukumatga nisbatan qanday munosabatdasiz? Bu degani, mana o'tgan 1 yil ichida O'zbekistonda ro'y bergan o'zgarishlarga nisbatan fikringiz qanday? Qanday mulohazalaringiz bor? Balki salbiydir, balki ijobiydir, balki qandaydir bir konstruktiv g'oyalar bordir. Ularni O'zbekiston hukumati kutayotganini aytishdi va umid qilamizki, bizning muxlislarimiz, biz siz bilan doimiy aloqadamiz, bu nutqni tomosha qilganlaridan keyin ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda va saytimizda o'z fikrlarini bildiradi. Prezidentga baho bermoqchi bo'lsangiz, mana hozir buning uchun ayni muddao. Biz albatta bu ma'ruzani yoritamiz. Vashington vaqti bilan 12:30 bo'ladi, lekin bilamiz, ko'plab vatandoshlar O'zbekistondagi jarayonlarni muntazam ravishda kuzatishyapti va ishonchimiz komilki, ancha-muncha odam bu ma'ruzani jonli ravishda tomosha qilishga harakat qilsa kerak. Xullas, fikr va mulohazalaringizni kutamiz vatandoshlardan. Biz bilan qanday bog'lanishni bilasiz. Endi yangilikka o'tsak, global Magnitskiy ro'yxati degan narsa bor. Bu AQSh tomonidan tuzilgan. Magnitskiy bu rossiyalik bir necha yil oldin o'lgan advokat Sergey Magnitskiy nomiga qo'yilgan qonun. Uzoq payt bu loyiha edi. Mana bugun prezident Donald Tramp unga imzo chekdi va bu ro'yxatda yirik korrupsiya ishlariga aralashgan shaxslar Qo'shma Shtatlarda agar mulkka ega bo'lsa, ular muzlatiladi, ularga deylik o'sha yo'l yopiladi, ular Qo'shma Shtatlarga kira olmaydi. Xullas, qator cheklovlar qo'yiladi bu odamlarga va bu ro'yxatda o'zbekistonlik shaxs ham bor. U sobiq marhum prezident Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova. Gulnora Karimova haqida har holda oldin ko'p marta eshitgansiz. U nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning yana 15 dan ortiq mamlakatida yirik korrupsiya ishlarida, yirik moliyaviy jinoyatlarda gumon qilinadi yoki ayblanadi va 20 ga yaqin davlat hozir bu ish yuzasidan hamkorlik qilib keladi. Xususan O'zbekiston va Qo'shma Shtatlar orasida ham bu borada o'ziga xos hamkorlik bor. Saytimizda bu haqda ma'lumotlar topishingiz mumkin. Xullas, bu jarayonni ham kuzatib boryapsiz degan umiddamiz. Har doimgidek siz bilan aloqadamiz. Fikr va mulohazalaringiz kutamiz va prezident Mirziyoyevning tarixiy murojaati yuzasidan ham o'z fikringizni yashirmaysiz degan umiddamiz. Hozircha shu. Vashingtondan men Navbahor Imomova.